joriy yilning 20-aprel sanasida soat 12:00 ga qadar respublikamiz hududida jami 2109 ta qoidabuzarlik aniqlangan. Natijada 546 ta avtomobil jarima maydoniga joylashtirildi. Haydovchilarning tegishli hujjatlarsiz harakatlanishi 448 ta, yo'l patrul xizmati xodimi talablariga bo'ysunmaslik holati 4 ta, karantin qoidalarini buzish holatlari 478 ta, maxsus stikersiz harakatlanish 94 ta ekanligi qayd etildi. Shuningdek, bitta mototsikl hamda 122 ta velosipedda belgilangan tartib qoidalariga rioya etmasdan harakatlanish holatlari aniqlangan.